10 mingta laykdan Konor jangini ko'rsatamiz. Yo'q. Bu Bu tursa narsa bo'lmi? Tursa. Ba'zida qizlar. Bola ko'payapti. Tur. Katta odam degani. Biladi. 3 soatdan kelmaydi bu tursa. 3 soat qo'yib yuboringlar yana boshdan qo'yib. Boshdan. Bo'ldi, turinglar. Singuncha ba'zilar naqo'y. Va buqilgan yo'q baribir turaveradi shu turishida. Ha, bila. Ba'zi qiz singuncha naqo'y men javob. Oyoq o'tarimiz. Qiz fazli singuncha. Enasini ham kirib ketsin bo'yni bilan. Onadan ketmanglar. Bo'ldi, onadan ketmanglar. Bo'lyapti shu narsa, og'a. Ha, o'zi so'ksin. O'zi so'ksa, o'zi so'ksa. Ketgandan. Onadan so'kkani uchun o'zi javob beryapti. Bo'ldi, javob. Ha. Давай o'tdi. Ketdi. Давай. Oyoq bilan yupasa, ketdi bu. Uchadi birda. Oyoq bilan beldan qisib. Odam ko'payapti. Kattalar kelsa hamma gruppani ichida olib ketasan shuni buqolli uqolli degan gap bo'lmaydi. Ishga optim ketadi. Bilan. Beldan oyoq bilan загрузка qilaylik. Qo'y bo'ynini. Bo'ldi. Ko'payapti.